Ha, bismillahirrahmanirrahim. Muhterem aziz cemaat, mezhep başımız Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh haklardaki sohbetimizi devam edemiz. Ha, havariciler kimler? Hazreti Ali ve başka uluğ sahabelerimizi ana şu mesele boyunca kafirge çıkarıp ülerde öldürgen taifelerde havariciler deyildi. Abu Hanife rahmetullahi aleyhden tövbe kılışını talep kıyan havariciler hakkında Peygamberimiz aleyhisselam şundaydı beşaret bergenekenler. An Abdillah ibn Amr ibn al-As. Uluğ sahabemiz Abdullah ibn Amr'dan rivayet kılını yaptı. O kişi etediler ki Peygamber aleyhisselam ettiler ki annehu qala akbala raculun min bani tamim yuqalu lahu zulhuvayra huvaysira. Abdullah aytibdilar ki Peygamber aleyhisselam Hunayn o'ljalarini taqsim qilayotgan vaqtlarida 8-hijriy sanada Makka'ni fath qildilar. 19 kun Makka'da turgandan keyin Toif Hunayn urushi bo'ldi. 19 kun Makka'da turgandan keyin Hunayn urushiga borib, Hunayn degan bir katta qabila bo'lgan o'shalarni yengdilar. Juda katta o'lja olindi. 26 ming qo'y echki. Bir necha ming tuya, qora mol. Katta o'lja olingan, oltin va kumush. Toif urushidan qaytib kelgandan keyin taqsim qilyaptilar. Taqsimot bo'ladi. Qur'on hukmi bo'yicha olingan g'animat mol o'ljani 5 dan biri Alloh va Rasuliga. Misol 100 million so'mlik bo'lsa o'lja 20 millioni Xudo va Rasulning yo'liga. Qolgan 80 millionini jangda qatnashgan jangchilarga mukofot tariqasida xizmatiga beriladi. Mana shuni ulashayotgan vaqtlarida Bani Tamim qabilasini kattalardan Huvaysiroh degan kishi payg'ambarimizni yonlarida turgan ekan. Shunda u payg'ambarimiz ulashayotganda o'sha Makkada yangi musulmon bo'lganlar bor. Abu Sufyon bir oy ham bo'lgan yo'qda. Shularni ko'nglini ovlash uchun, qalblarini iymonga mustahkam bog'lab qo'yish uchun ko'proq berdilar. Endi eski jangchilar bor, 10 yil, 15, 20 yildan beri xizmat qilgan, Madinadan kelgan, ularga ozroq berdilar. Bu o'sha Zulhuvaysira Bani Tamim qabilasining kattalaridan bo'lgan. Ko'rib turib, holatni ko'rib turib payg'ambarimizga dashnom beryaptiki, bu nimasi dedi. Nimalar bo'lyapti o'zi bu yerda dedi, do'q qilib janobimizga. Payg'ambarimiz alayhissalom, xo'sh nima bo'pti dedilar. Nima bo'lyapti? Nima bo'pti? U aytdiki, san dedi, o'ljalarni tarqashda adolat qilmading dedi. Payg'ambar alayhissalom, sho'ring qurusin seni. Men ki adolat qilmasam kim adolat qiladi bu dunyoda? Allohning rasulini adolatsizga chiqaryapsanmi? Men adolat qilmasam kim adolat qiladi bu dunyoda? Esing joyidami dedilar. Keyin sababini aytdilar. Bir pasda tashviqot qilib ancha odamni payg'ambarga qarshi qilib qo'ydi-da o'sha yerda. Keyin payg'ambar alayhissalom vas qilib sizlarga oltin va kumush kerakmi yo Allohning rasuli kerakmi dedilar. Keyin odamlar o'ziga keldi. Bizga Allohning rasuli kerak edi işte. Allohning rasuli kerak bo'lsa bunaqa g'urbat qilmanglar. Bularga ko'proq berishimiz sababi kechagina musulmon bo'ldi. 1-2 oy bo'ldi. Bularda qalbini islomga mahkam bog'lab qo'yish uchun shunaqa qildim. Sizlarning nazarlaring to'q deb, sizlar meni yaxshi ko'rasizlar, hurmat qilasizlar deb shu ishni qildim. Kimga ana moli dunyo kerak bo'lsa olsinlar. Kimga Allohning rasuli kerak bo'lsa mana roziligimni olinglar deb vas qildilar. Keyin nima bosildi. Bosilgandan keyin fitna bosilgandan keyin payg'ambarimiz Hazrati Aliga aytdilarki, ana shuni yaxshilab tanib ol. Sani zamoningda Xavorij degan firqa chiqadi dedilar. 30 yil keyingi xabarni beryaptilar. Bu ham mo'jiza. Havorijlar chiqadi. Havorijning ma'nosi ahli sunnat val jamoatdan ajrab chiquvchi qavm. Haraja fe'lidan olingan. Havorij ko'pligi. Haraja birligi chiqdi.
havariz bo'lsa chiquvchilar. Sunniylikdan chiqib sunniylarga qarshi bo'ladigan toifa chiqadi dedilar. Ana shularning kattasi shu odam bo'ladi dedilar. Senga qarshi fitna qiladi, o'rtalaringda urush bo'ladi dedilar. Urushda albatta sen yengasan. Yenganingdan keyin o'liklarning orasidan oqtarib shuni topasan, o'shanda mana shu manabiyatida ayol kishining sinasidek shishgan joyi bo'ladi dedilar. Belgisigacha attilar. 30 yil o'tib o'sha urush bo'ldi. 4000 kishi edi bular. Hazrati Ali qirg'in barot qilib tashladilar. Faqat 4000 tadan 9tasi qochib qutuldi. Qolgani o'ldirildi. O'shanda keyin payg'ambar shunaqa dedilar deb oqtarib yurib o'liklarni ichidan topdilar. Qarasalar o'sha belgi bor. Allohu akbar deb takbir atib payg'ambarimizning mo'jizalarini o'z ko'zlari bilan ko'rgan ekanlar. Mana shular havorijlar. Bularda qiladigan vazifasi musulmon rahbarlarni kofirga chiqaradi-da, hammani qayrab turib o'ldiradi. Demak, bular din dushmani. Bularda o'sha vaqtdagi mana shu oqimlarda hammasini tepasida Abdulloh ibn Saba degan yahudi turgan. O'sha boshqargan bularda. U yolg'on ekan musulmon bo'lib kirib olgan. Islomni qabul qil, namoz o'qigan, roza tutib yuraverganu ichkarida payg'ambarni orqalaridan fitna qo'zigan. Hazrati Alini ham o'ldirtirgan shu bo'ladi. Mana shu voqea. Mana demak, xavorijlar shu ekan. Payg'ambarimiz bularga do'zaxning itlari deb baho berganlar. Do'zax itlari bular. Xo'p, sho'ring qursin. Menga adolat qilmasam kim adolat qiladi dedilar. Shunda Hazrati Umar ibn Hattob roziyallohu anhu ya Rasululloh ijozat bering boshini tanasidan judo qilayin dedilar. O'ldiramiz buni dedilar. Payg'ambar alayhisalom yo, uni o'z holiga qo'yinglar. Yaqinda uni dinda chuqur ketgan jamoasi paydo bo'ladi. Qarang. Yaqinda mandan keyin buni bir jamoasi tashkil bo'ladi. Dinda chuqur ketadiganlar. Mana shu kofirga chiqarayotganlar musulmonlarni dinda chuqur ketuvchilar ana shular. Havorij. Ular dindan dedilar. Hadis qarang. Ular dindan kamondan o'q shitob bilan otilib chiqqani kabi dindan shunaqa tez chiqib ketishadi. Kofir kofir dedi, musulmonni. Kofirligini isbot qilib bera olmaydi. O'zi kofir bo'ladi dedilar. Shitob dindan chiqadi deganlari shu. O'zlariga yoqmagan, o'zlarining fikriga qo'shilmaganda kofirga chiqaravergan. Hozir ham bor. Bularda to'dasi bor, hozir ham bor. O'sha kunlarda Imom Azam Abu Hanifa rahmatullohni oldilariga qilichlarini yalang'ochlab olgan xavorijlardan bir jamoasi hovlilariga bostirib kelgan ekan. Ular Abu Hanifaga qarab masjidni eshigini oldida ikkita kishini janozasi o'qilmoqchi bo'lib turibdi. Bittasi to'yib xirillab qolguncha xamir ichib bo'lgan kishini janozasi. Ikkinchisi zino sababli homiladorligini bilib qolib o'zini o'ldirgan ayolning janozasi deyishdi. Shu o'qilmoqchi bo'lyapti dedi. Imom Azam, hop, sizlar aytayotgan ikkita janoza ular qaysi dinda ekan? Yahudi dinidanmi dedilar. Ular yo'q deyishdi. Imom Azam nasroniymi dedilar. Yo'q, nasroniy emas. U zot majusiy bo'lganmi dedilar. Yo'q, majusiy emas deyishdi. Imom Azam aytdilar, bo'lmasa qaysi dinda bo'lgan axir bular? Dedilar, ular ikkovi ham la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb guvohlik beradiganlarning dinida bo'lishgan dedi. Ya'ni musulmon deyapti. Dedi u zot, ya'ni Abu Hanifa, ular keltirgan shahodat, ya'ni og'zidan chiqqan kalima shahodat iymonning 3dan 1imi yoki 4dan 1imi yoki 5dan 1i bo'lganini haqida menga xabar beralasizlarmi dedilar. Dedilar, ular iymon 3dan 1 ham bo'lmaydi, 4dan 1 ham, 5dan 1 ham bo'lmaydi deyshtdi. Abu Hanifa, unda iymondan qancha bor edi bularda? Qancha iymoni bor edi? Ha, iymoni to'liq edi deyshtdi. Deyshodi Abu Hanifa, unday bo'lsa ikkovi ham mu'min ekanini tasdiqlagan kishilaringiz haqida menga bergan savollaringizdan maqsad nima? Musulmon deb turibsizlar, mendan nima endi janoza o'qisa bo'ladimi, yo'qmi deb so'rayapsanlar dedilar. Dedilar, ular ha mayli bu masalani qo'yib tur deyshtdi.
sen bizge bu ikisini cenneti ya ki dozahi ekenliği de gâpır dediler. Bana bir tanesi arakçı oldu. Dozahi kiredi mi cennet gelme dedi. Ben o zinadan hamiledar bulup üyelgeneden o zinası buldu. Cenneti mi dozahi mi? Şundan gâpırdı işte. İmam-ı Azam hafsilerge yokmasa da dediler. Ben sizlarga yoqmasa-da men bular haqida İbrahim alayhissalomni ulardan ham kattaroq gunohkor bo'lgan qavmi haqida aytganlarini aytaman. Alloh taolo İbrahim surasini 36-oyatida aytdiki deyaptilar. Bas, ya'ni İbrahim alayhissalom tilidan ketyapti. Bas, kimiki menga ergashsa u mandandir degan ekanlar. İbrahim halilulloh. Mana men sizlarni Allohning diniga yakka xudolikka chaqiryapman. Kim menga ergashsa u mandandir, ya'ni musulmondir degani. Mandandir. Xo'p. Kimiki menga osiy bo'lsa, ya'ni aytganimni qilmay o'sha mushrikligida qolsa, albatta sen o'zing mag'firat qiluvchi rahimdil zotsan deyaptilar. Kofir demayaptilar o'shalarda ham. Xudoga havola qilyaptilar ularda iymonini, keyingi ahvolini. Menga ergashsa mandandir, ergashmaydi osiy bo'lsa, albatta sen mag'firat qiluvchi rahimdi zotsan, xolasang kechasan, xolasang azoblaysan degan gapni aytayapti. Yana men ular haqida Iso payg'ambarni bulardan ham yomonroq gunohkor bo'lgan qavmi haqida aytganlarini aytaman. Moida surasini 18-oyatida kelgan ekan bu. Iso alayhissalom ham Xudoga iltijo qilib, "Ey bor Xudoyo, agar ularda azoblaydigan bo'lsang, bas albatta ular o'zingni bandalaringdir. Ya'ni mana bu menga itoat qilmagan qavm. Azoblayman sen, haqqing bor. O'zing bilasan-u, agar ularni mag'firat qiladigan bo'lsang, bas albatta sen o'zing aziz va hakimdursan" dedilar. Bu kishi ham kofir demayapti ularda. Qarang, mana shunda mana xavorijlarga yoqmaydigan oyatlarda bular. Bular mana shu narsaga kofirga chiqaradi. Bular mutlaq kofir o'zi aslida. Odob yuzasidan bular kofir bo'ldi, jazoladi demayapti. Do'zaxi bo'lsin demayapti. Endi ag'ini o'zing bilasan deb Allohga tashayapti payg'ambarlar. Abu Hanifa ham Allohga tashaganlar. G'aybni Xudo biladi. Oxiratda kim jannatiman deyurgan odam do'zaxga ketishi ham mumkin deyilganda aqida kitoblarida. Do'zaxga tushaman degan noumid bitta ishi xush kelib qolsa Xudoga jannati ham qilib qo'yaveradi. Bular amal qilmaganda yo gunoh qilganda kofirga chiqaraveradi xavorijlar. Xo'p, sen o'zing azizsan va hakimsan deganini eslaylar dedilar. Men dedilar Nuh alayhisalomda aytgan gaplarini aytaman senga dedilar. Xo'p, Hud surasida Nuh alayhisalom aytyaptilar. Men sizlarga deb qavmlariga aytyapti, kofir qavmga. Men sizlarga huzurimda Allohning xazinalari bor demayman. G'aybni bilaman ham demayman. Men farishta ham, farishtaman demayman. Ko'zlaringga haqir ko'rinayotganlarga Alloh ularga hargiz yaxshilik bermaydi deb ayta olmayman. Ya'ni sendan ular kambag'allarni yig'ib olgansan yoningga deyapsan? Ha? Men Alloh ularga hargiz yaxshilik bermaydi deb ayta olmayman. Xolisa yaxshilik beradi, boy bo'lib ketadi bular dedilar. Ularni dillarida nima borligini Alloh yaxshi biladi. Aks holda men zolimlardan bo'lib qolaman degan nuqta nasihatini esladiyapti xavorijlarga. Bu gaplarni eshitgan xavorijlar qurollarini tashlashdi. Agar Abu Hanifa rahmatullohi alayhi ularga gaplarini boshida ular mu'minlar dur deganlarida hali ikkita janozani albatta o'ldirish maqsad o'ldirishida. Hozir kiramiz, shunaqa savol bersa Abu Hanifa aroq ichib o'lgan bo'lsa ham, zino qilib o'lgan bo'lsa ham kofir deb bo'lmaydi. Bular mu'min desa, shatta kallasini olamiz deb kirishdi. Mana bu Qur'oniy oyatlarni qator tasbihga o'xshab terib qo'yodilar. Ovozi o'chdi. Hafsalasi bir bo'ldi hammasini. Xo'p. Chunki u zotni o'ldirishardi. Chunki ular mu'min kishini gunoh qilgani sababli kofirga chiqarishardi. Xo'p, Hijriy 130-sana. Abu Hanifani yoshlari 50 yoshga borganida.
davlat boshqaruvi Umaviylar qo'liga o'tgan bo'lib, o'sha paytda Kufani amiri Umar ibn Hubayra edi. Umaviylar Abu Sufyonni o'g'li Muaviyani avlodlari, payg'ambarni qarindoshlarini sulolasi bilan Umaviylar. Bular ancha yil hukmronlik qilgan, xalifalikni Hazreti Ali'den kim bular devam ettirgan. Endi o'shalarning vakili Abu Hubayra degan kishi Abu Hanife yashayotgan Kufaga amir bo'lib keldi. Podshoh shaharga. Ibn Hubayra Abu Hanifaga qoziligini taklif qildi. Abu Hanife bundan bosh tortdilar. Shunda Ibn Hubayra aytdiki, agar Abu Hanife buni qilmaydigan bo'lsalar, u zotni kaltaklayman deb qasam ichgan ekan. Amir. Bu gap Abu Hanifaga yetib kelganda, u kishi ham Allohga qasamki, bunday ishni hech qachon qilmayman deb bu kishi ham qasam ichdi. Kaltaklayman deb amir ham qasam ichdi. Bu kishi ikki dunyoda bo'lmayman deb bu ham qasam ichdilar bu kishi ham. Shundan keyin mirshablar Abu Hanifani hibsga oldilar va bir necha kun tinmasdan kaltakladilar. Keyin Jallod Ibn Hubayrani oldiga kelib, haligi odam o'lay deb qoldi. Juda qattiq urvordik. O'limda asoratlar ko'rinib qolyapti deb Imom Azamda aytayapti. Ibn Hubayraga aytdim. Ha, shunda u Ibn Hubayra aytdiki, unga bizni qasamimizni bekor qila olasanmi deb so'rachi dedi Jallodga. Jallod kelib Imom Azamdan qasamdan chiqish yo'lini so'radi. U zot yo'q dedilar. Qasam ichdimi, uni qilish kerak dedilar. O'ldiraman dedimi, o'ldirsin dedilar. Men bo'lmayman dedimmi, o'lsa men bo'lmayman dedilar. Yo'l yo'q dedilar. Jallod Ibn Hubayraga u zotni javoblarini yetkazdi. Shunda Ibn Hubayra, bu mahbusga nasihat qiladigan odam bormi olimlarda ichida dedi. Olimlar o'tirgan ekan davrada. Agar mendan Abu Hanifa o'ylab ko'rish uchun vaqt berishimni so'raganda, uni qiynamasdan vaqt bergan bo'lardim dedi. Abu Hanifa rahmatullohi alayhi bu xabar yetkazildi. Shunda Abu Hanifa, mayli, men birodarlarim bilan maslahatlashib fikrimni aytaman dedilar. Shunda Ibn Hubayra u zotni maslahatlashib kelish uchun ozod qildi. Abu Hanifa zindondan chiqib Makkaga ketib vordilar. Hijrat qilib. Bu voqea hijriy 130-yil. Abu Hanifaning 50 yoshlarida bo'lgan voqea. Abu Hanifa rahmatullohi alayh hukm Abbosiylar qo'liga o'tmaguncha Makkada yashadilar. 5 yildan keyin Abbosiylar kuchayib ketib, Umaviylarni taxtdan og'dirdida, ular saltanatni boshqardi. Demak, 55 yoshlarda Abu Hanifa Kufaga qaytganlar keyin yangi davlat tuzildi. Hop, ungacha Makkada yashadilar. Soymari degan bir ulug' zot atadilarki, Abu Hanifaga Ibn Hubayra sizni urushga qasam ichdi deyilganda, u zot uni bu dunyoda meni urushi oxiratda temir gurzi bilan kaltaklanishimdan ancha yengil degan ekanlar. Men buni gapiga kirib qozi bo'lsam, Ibn Hubayraga ahvolim qiyomatda battar bo'ladi. Bundan ko'ra bu meni o'sha darra bilan urgani yaxshi bo'lmasam, og'da farishtalar temir gurzi bilan uradi meni degan ekanlar. Shunday taqvodor zot o'tganlar bu kishi. Hop, Allohga qasamki dedilar, hatto meni o'ldirsa ham aslo qozi bo'lmayman degan ekanlar. Mana taqvoni qarang, uncha-muncha odam qozi bo'lasansa jonjon degan. Harakat qilgan, tanish bilishni o'rtaga tiqqan shunaqa odamlar hozir ham bor, ilgari ham bo'lgan. Lekin bu zotga Xudo Xudo deyman, nima alif xalifalar uzr. Shuncha katta maosh oladi. Maoshi ko'p bo'ladi xalifalikni qozisini. Uning ustiga obro' yana martaba oshadi. Butun xalifalikni qo'l ostidagi 40 ta davlat bo'yinsunadi bu odamga. Hammasi shunday qilib turadi, lekin oxiratni o'ylab
bularni gunohiga sherik bo'lib qolmaydi, o'ldirsa ham bo'lmasdim deyaptilar. Xo'p, Abu Hanifa ulamolar arasida eng buyugi, eng fazilatlisi bo'lib turib, hayotlari davomida qattiq mashaqqatlarga duchor bo'ldilar. Buni bir nechta sabablari bor ekan. Birinchisi, haq so'zda aytishdan sukut saqlamasdilar. Haq so'zmi gapirardilar. Qozilar xato hukm chiqarsalar, o'sha zahoti xato ekanligini qozilarga ochiq aytardilar. Jumladan Kufani qozisini xatosini ham ochiq oydin aytardilar. Bu esa qozidan Abu Hanifaga nisbatan adovat paydo bo'lishiga sabab bo'lardi. Abu Hanifaga ko'pchilik hasad qilardi. Ilmlari zo'rligidan ko'p olimlar ko'rilmasdi. Hatib Bag'dodiy degan Bag'dodda yashagan ulug' tarixchi bor. Tarixi Bag'dodiy degan bir necha tomli kitoblari bor. Ana shu kishi aytibdi kitob, tarix kitoblarida shunday deb yozibdilar. Abul Abbos Tusi Abu Hanifa haqlarida yomon fikrda edi. U zot esa buni bilardilar. Bir kuni Abul Abbos, ya'ni Kufani qozisi dushman bo'lib qolgan, hasad qilib. Abul Abbos u zotga qarab, "Ey Abu Hanifa, mu'minlar amiri bizni bir kishini aybi nima ekanini bilmay turib, uni boshini kesishga amr qildi. Shunday odamni boshini olishga buyurishi xalifa uchun durustmi?" dedi. Bu o'yin savol. Juda o'yin savol beryapti. Maqsad Abu Hanifani nimaga g'azabiga duchor qilish. Xalifa shunaqa qildi deyapti. Nohaq o'ldiryapti. Bizga patvo ber deyapti. Shu xalifaning shu ishi durustmi deyapti. Ya noto'g'ri desalar, sizning fatvoingizni noto'g'ri deb chaqadi borib. Bu kishi ham xushyor edilar, Abu Hanifa. Durustmi dedi, shunda Abu Hanifa, "Ey Abul Abbos, mu'minlar amiri haq bilan buyurdimi yoki botil bilan buyurdimi?" dedilar. Buyrug'i haqmi yo botilmi deb o'ziga og'darib qo'ydilar. Dedilar, "U haq bilan buyurdi" dedi. Dedi, "Unda haq narsani haqligicha amalga oshiraver" dedilar. Va u haqida so'rama boshqa odamdan dedilar. U ketdi. Ketgandan keyin Abu Hanifa yonlarida turgan odamga, "Bu odam o'zicha meni tuzoqqa tushirmoqchi bo'ldi. Undan oldin o'zini tuzoqqa tushirib qo'ydim" dedilar. Shunaqangi hozir javob zukko olim odam bo'lganlar. Yana bir sababi Abu Hanifani qattiq mashaqqatlarga uchrashlari Halifa Abu Ja'far Mansur. Bu endi Abbosiylarning xalifasi. O ilgariga ketdi endi. Umaviylar yo'q bo'ldi. Abbosiylar poytaxtni Damashqdan Bag'dodga ko'chirdi endi. Iroqqa. Kufa ham Iroqda, Bag'dod ham Iroqda. Endi ana shu Abu Ja'far Mansur masalan 40 ta davlat, O'zbekiston ham bor ichida. Qozog, Qirg'iz, Turkman, Pokiston hamma musulmon davlatining rahbari bo'ldi. Bu Abbosiylar, payg'ambarimiz Abbos ismli amakilarini zurriyotlari bilar endi. Oldingisi Abu Sufyonni zurriyotlari edi. Xo'p, endi Abu Ja'far Mansur xalqni ishonchini qozonish maqsadida Abu Hanifa rahmatullohi alayhi qozilikni taklif qildi u ham. Endi bu ilgarigisi Kufaga degan bitta shaharga, bu xalifalikka bo'lasan deyapti. 40 ta davlat tepasidan qozi quzot bo'lasiz deyapti. Qozilarda eng katta rahbari. Shuni taklif qildi. Chunki agar Abu Hanifa rahmatullohi alayhi uni taklifini qabul qilib rozi bo'lsalar, Abu Ja'farga nisbatan xalqning ishonchi ortar edi. U xalifalar ham bekorga taklif qilmaydi-da, obro'li odamni qo'yadi. Uni muxlisi ko'pda Abu Hanifani. Ana bizni imomni shu lavozimga qo'ydi deb xalq bo'ysunishi podsholarga oson bo'ladi. Tagida mana u bor. O'zicha yaxshi ko'rmaydi Abu Hanifani. Aqda obrug'idan, shohratidan foydalanishga harakat qiladi. Xo'p. Zero Abu Hanifa alayhi zotni
Abu Cafer'ni kazısı buluşları davlat bayrağı için obro keltirardi. Onu şanını küçeytirardi davlatta, Abbasilerde. Hem de büyük uluğ alimlerini halifelik sultanıge itaat kılışge zemin yaratardı. Aksinçe bosa agar onu taklifini rad etedigen bosalar o zattan halas buluşge doğru kelardi. Ya Abu Hanife kazı buluşgeri ya bu olsa öldürüşgeri gendi. Abu Cafer için bundan başka yol yoktu. Çünkü Abu Hanife rahmetullahi aleyh dünyanı ve mensabını yaxşı koradigan adamlardan emasidiler. Kaçardılar buna kanarsadan. Şimdi bunu devamı uzak. Huda halese ettegarlik sohbetimizde kaganını örgenemiz. Allah subhanahu ve ta'ala imamımızı rahmetine agen misin? Perverdigar bu dinimizi musaffalığı için tur mezhep imamlara İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Malik, İmam-ı Şafii, İmam-ı Ahmed ibn Hanbel, Torala müştahidimizin umurlarını şunge bağışladılar. Ularda maksadları Müslümanlarda birliğini saklaş. Hemelerine ahli sünnet vel cemaat, yani Peygamber yuradigan yolge yollaşıdı. Başımızı biriktirişidi, bunlar üddelediler. Hani indi zamanlar otup, 14 asır otup, içimizden bazı beybaş betemizler çıkıp, şularge karşı uruş açıp durup tazı. Bu sohbet kılışımızdan maksadımız şu. Avvala ular bilen kuraş için imamımızı kimliğini bilu alışımız gerek. Bana bir anca bir hata gapirganlara bir nüksanlarını korumayıp, hali devamı var. Devamı mündönem hali yakşı. Allah Ta'ala sabır versin hemimizge. Şu başlayan işimizi ahirge esen aman yetkizeylik. Mana bu adashgan firqalarga ham Alloh taolo o'zi insof tavfi berib to'g'ri yo'lga hidoyat qilsin. 13 asrdan beri ota bobolarimiz e'tiqod qilib kelgan Hanafi mazhabiga yana qayta hammalarimizni Alloh birlashtirsin. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibatu lil muttaqin was salatu was salam ala sayidina Muhammad va alihi va ashabihi ajmain bi rahmatika. Assalomu alaykum.